Xabaringiz bor, joriy yilning 30-yanvar kunidan 28-fevral kuniga qadar respublikamiz miqyosida diqqat piyoda maxsus profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirni samarali tashkil etish maqsadida Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan ushbu tadbirga viloyatdagi mavjud yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi mas'uliyati cheklangan jamiyatlarda faoliyat ko'rsatayotgan haydovchilar ham jalb etilib, ular bilan tushuntirish ishlari olib borilib, yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida noodatiy yangilikka qo'l urildi. Bizga ma'lumki, respublikamiz miqyosida joriy yilning 30-yanvar kunidan 28-fevral kuniga qadar diqqat piyoda maxsus profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirni samarali tashkil etish maqsadida bugungi kunda Jizzax viloyatimiz, ya'ni Jizzax shahri hududida yo'nalishli yo'lovchi tashuvchi transport vositalarini tashqi ko'rinishlariga o'sha piyodalarni hamda harakat ishtirokchilarini ogohlikka chaqirish maqsadida maxsus bannerlar bilan jihozlandi. Bundan tashqari biz bilamizki, o'sha Toshkent shahrida o'sha metropolitenga o'tirganimizda albatta o'sha yo'lovchilarni xavfsizligini ta'minlash maqsadida ogohlantiruvchi audio yozuvlarga tez-tez quloqimiz chalinadi yoki shunga duch kelamiz. Endilikda maxsus mana shunday audio yozuvlar Jizzax shahridagi mana shu yo'nalishli avtobuslarda ham kuzatishingiz mumkin. Hurmatli yo'lovchilar, avtobusdan tushgandan so'ng yo'lni avtobusning orqa tomonidan kesib o'ting. Yosh bolalar hamda farzandlaringiz qo'lidan ushlab oling va hushyorlikni yo'qotmang. Buni piyodalar uchun belgilangan joylardan kesib o'ting. Yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida respublikamiz miqyosida soha xodimlari tomonidan ko'plab innovatsion g'oyalar asosida amaliy tadbirlar hayotga tatbiq etilmoqda. Albatta, mana shu yo'nalishli avtobuslarda mana shu mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbarlari bilan kelishgan holda doimiy ravishda shu boshqarmamiz tomonidan shu haydovchilarni yoki harakat ishtirokchilarini xavfsizligini ta'minlash va yo'l qoidalariga amal qilishlarini targ'ib etish borasida tayyorlangan maxsus videoroliklar namoyishi ham yo'lga qo'yiladi. Bundan tashqari boshqarmamiz tomonidan mana shu yo'nalishli yo'lovchi tashuvchi avtobuslarda harakatlanayotgan yo'lovchilar xavfsizligini ta'minlash va hamda yo'l harakat qoidalariga amal qilishlarini tavsiya etish borasida piyodalar uchun tavsiyalar ishlab chiqilib, shu avtobusning turli joylariga o'rnatilmoqda. Ushbu amalga oshirilayotgan amaliy tadbiri albatta kelgusida piyodalar ishtirokida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olishga albatta xizmat qiladi.